Ayollar cinsiy aloqa qila olmaslik kasalligi. Bu kasallik yangi kelinlarda ham hozirgi o'zingizni ayolingiz bilan ham yillar davomida yashayotgan ayolingiz bilan ham vujudga kelishi mumkin. Bu vaginizm kasalligi deyiladi. Bugun vaginizm kasalligi haqida gaplashib o'tamiz. Qani bo'lmasa boshladik. Ayol kishining yoshi o'tgani sari, ya'ni klimaks, menopauza davrida estrogen gormoni pasayishi hisobiga qin namlanishi buziladi va qin quruqlasha boradi. Bu normal holat. Lekin ana shu vaziyat, ana shu qinning quruqligi ayollarda noqulaylik va jinsiy aloqada og'riqqa sababchi bo'ladi. Mana shunday vaziyatlarda va turli xil hidlarga yoki boshqa lubrikantlarga allergiya bo'lib qolgan paytda sizlarga soft klassik lubrikantini tavsiya etaman. Bu soft klassik lubrikanti hidsiz va sizni qinni yaxshi namlovchi lubrikant hisoblanadi. Bu lubrikantni O'zbekistonda istalgan dorixonalardan topishingiz mumkin. Bitta primer aytib beraman. Yangi kelin, hali 1 yil bo'lmagan yangi kelin aloqa qilish olmay yurishibdi hali. Kelin-kuyov. Bu kuyovni jinsiy holati turmasligidan emas, jinsiy holati yaxshi turadi. Bu kelinni qo'rqganligidandir. U qo'rqib erini yaqinlashtirmaydi o'ziga. Qo'llarini tortib, oyoqlarini o'ziga tortib, italab tashab, baqir chaqir qilib tashlaydi. Ayol eri bilan qo'shilisha olmaydi. Albatta, bu kasallik u sizni xohlamayotganligidan yoki boshqa narsadan emas, bu qo'rquvdan. Sizdan emas, jinsiy aloqadan qo'rquvdan. Bu qanday kelib chiqadi? Bu bemorimizni biz gaplashdik bemor bilan, surishtirdik, qarasak to'y kuni kuyov qattiq qaltis harakatlarni qilgan va travma berib qo'ygan. Ya'ni itaraman deb pastga itaragan va razriv bo'lgan. Razriv bo'lgandan keyin qattiq og'riq bo'lgan kelinda. Shundan beri u qo'rqib qolgan jinsiy aloqa qilishdan. U jinsiy aloqa qila olmay yuribdi shundan beri. I buni biz ko'rdik, gaplashdik va xudoga shukr bu bemorlarimizni davoladik. Ular uje hozir bemalol aloqa qilib yurishibdi. Bu 15-18 maksimum 20 kunga bormadi. 20 kunga bormasdan ikkinchi etap lecheniyamizda yaxshi bo'lib ketdi. Xo'p, vaginizm kasalligini gaplashib o'tadigan bo'lsak, o'zi u qanday vujudga keladi? Bu hozir aytib o'tganimdek, birinchi kechada o'ta qattiq qo'rquv, hayajon shundan kelib chiqadi. Keyin yoshlikda berilgan tarbiya, bu ham juda katta rol o'ynaydi. Yoki yoshlikda olingan psixologik travma, bu ham katta rol o'ynaydi. Psixologik travma deganda nima bo'ladi? Yoshlikda bunga qilingan, ya'ni nomusiga tegilgan ishlar, qattiq harakatlar, qaltis harakatlar, zo'rlab qo'yishlarga urinishlar, bunaqa holat bo'lgan bo'lsa yoshligida yoki bo'lmasa mana shu yoshlik payti jinsiy aloqa bo'lib turgan bo'lsa, masalan, ota-onasim yoki boshqa birovni ko'rib qolsa, bundan qo'rqib qolsa yoki psixologik tanishlari, boshqa birovlar to'ydan oldin bu og'riqli bo'ladi, bu yomon bo'ladi, men 10 kunlab yotganman, chidolmaganman og'rigiga. U psixologik kelinni qo'rqizib qo'yishadi. Shu holatlarda ham mana shu vaginizm kasalligi kelib chiqishi mumkin. Eng ko'p kelib chiqadigan sababi bu birinchi kechadagi qaltis harakatlar, kuyovni jinsiy hayotdan birinchi kechadan bilimi yo'qligi, nima qilish kerakligi, nima qilmaslik kerakligini bilmasligidan kelib chiqadigan kasallik bu. Bu o'zi xohlamaydi, ya'ni mana shu kasallik bo'lishni. Nima bo'ladi? Kelin psixologik bo'ladi-da bunda. Pastda ham emas, prosta psixologik bo'ladi. Qo'rquv bo'ladi, qo'rquv bo'ladi. Buni har xil turlari bo'ladi, har xil og'irlik darajalari bo'ladi. Bunda siz aloqa qila olmaysiz. Spazm berib qolishi mumkin agar og'ir daraja bo'ladigan bo'lsa, qin mushaklar kirmaydi ham. Buni uspokoy, sakinlashtirish, tinchlantirish kerak. Вот shundan keyingina buni aloqa qilsa bo'ladi. Xo'p, bu kasallikni biz sababini ko'rib chiqdik. Endi davolash, qanday davolasak bo'ladi? Albatta, birinchi navbatda psixologik biz tushuntirishimiz kerak ayolga bu qanday kasallikligini, bu kasallikni yengib o'tsa bo'lishligini tushuntirib o'tamiz.
va jinsiy hayot qanday bo'lishligini tushuntiramiz. Bemorlarimiz bilan ko'p ishlaganmiz. Yaqinda ham bitta bemorimiz murojaat qilishdi. 4 yil bo'lgan, 4 yil bo'lishgan. 4 yildan beri aloqa qilolmay yurishibdi. Bormagan ginekologi, bormagan boshqa shifokorlari qolmagan, qilmagan ishlari ham qolishmagan. Haligacha aloqa qilolmay yurishibdi. Yaxshilab surishtirsak, bemorlarimiz уже 1 yil o'tar o'tmas aloqa bo'lmagan, qilolishmagandan keyin bitta shifokorga uchrashgan, narxoz bilan aloqada bo'lishgan. Ya'ni kelinni uxlatib qo'yishgan, keyin aloqada bo'lishgan. Shundan keyin yaxshi bo'lib ketishadi deyishgan. Lekin vaholanki yo'q, yaxshi bo'lmaydi, yaxshi bo'lmagan ham. Nimaga yaxshi bo'lmagan? Sababi kelin, qiz uni sezmadi, nima bo'lganini bilmadi. Ko'rmadi, his qilmadi. Shuni hisobiga ham уже ertasi kuni yaqinlashmoqchi bo'lsa, уже qo'rqadi yana shu gap. Lekin qizlik olingan, yana shu gap, qo'rqadi. Bu holat yillar davomida 4 yil bo'ldi, 4 yil bo'lgan. 4 yil bo'lgandan keyin bizga murojaat qilishdi. Ular bilan gaplashdim, ko'rdim, shikoyatlarini eshitdim, tushuntirib berdim va уже ikkinchi konsultatsiyada, ya'ni ikkinchi etapimizda bizda bemorlarimiz yaxshi bo'lib ketishdi. Ishonavering. Shunaqangi kuyov xursand hayotdan umidini uzib bo'lgandi. Menga aytadi-da, doktor, men hayotdan umidim uzib bo'lgandim. Уже hech nima yoqmay qolgandi menga deydi. Men уже tamom bo'lgandim dedi. Mana shu narsa bo'lmayotganidan bizada dedi. Nima? U kelinni yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rib uylangan. Ajrasha olmaydi yaxshi ko'rganidan keyin. Yaxshi bo'lgandan keyin shunaqangi xursand kuyov. Kelini ham xursand. Qo'yariga joyni topib qolishmadi. Yaxshi bo'lib ketishdi, Xudoga shukr. Ular ham bir oyga borishmadi, bir oyga borishmadi, yaxshi bo'lib ketishdi. Endi bu har kimda har xil individualni bo'ladi-da, do'stlar. Shuning uchun agar sizda mana shu vaginizm kasalligi bo'lsa, jins aloqadan qo'rqish kasalligi bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Men o'zim Xorazm viloyati Urganch shahrida Dildora Farm xususiy klinikasida ishlayman. Bemalol Xorazmdan bo'lsangiz, bemalol kelishlaringiz mumkin. Agar Xorazmdan uzoqda bo'lsangiz, bizani onlayn konsultatsiyamiz ham bor. Vaginizm bo'yicha chet davlatda, ya'ni qo'shni davlatlardagi bemorlarimizga murojaat qilishgan. Onlayn ham davolaganmiz, Xudoga shukr. Yaxshi bo'lib ketdi, ketishdi ular. Agar onlayn konsultatsiya qilmoqchi bo'lsangiz ham, bemalol onlayn konsultatsiya ham qilamiz. Onlayn konsultatsiyamiz bor. Onlayn konsultatsiya uchun pastda silka bor. Adminim silkasini qo'yib qo'yganman. Shunga o'tib savol yo'llashingiz mumkin. Onlayn konsultatsiya haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Albatta onlayn konsultatsiyada ham bu kasallikni davolaymiz. Agar sizda shunaqa muammo bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Do'stlar, mana shu kasallik haqida savollaringiz bo'lsa, fikrlaringiz bo'lsa, albatta mana shu video tagiga yozib qoldiring. Savollaringizga imkon boricha Xudo xolasa javob beramiz. Hammangizga katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.